Bismillahirrahmanirrahim. Başlayınız. Ekran yanmadı. Kuz ve optik asboblarını kuramız bugün. Kuz optik sistemi, kuzdaki bazı noksanlar, kuz oynak, optik asboblar, fotoaparat, lupa, mikroskop, bazı optik asboblarını kuramız. Kuz. Demek kuz degani nima? İnsonning bitta a'zosi. Vazifasi nima uchun berilgan kuz bizga? Ko'rish uchun deya olmaymiz, chunki faqat ko'z ko'rishni alqimaydi. Bu buyumlarning tasvirini hosil qilish uchun berilgan bitta sistema. Optik sistema, juda murakkab sistema. Mana shu sistema demak nima qiladi? Buyumni tasvirini hosil qiladi. Bo'ldi. Endi u tomoni ham ancha katta jarayon. To bizni ko'rganimizcha juda ko'p bu yerda ish bo'ladi, ko'ramiz shuni. Ana endi ko'zda nimalar bor? Ko'z juda murakkab sistema. Biz faqat o'zimizga kerakli, ya'ni tasvir hosil qilinadigan qilishda ishtirok etadigan holatlarni ko'rib o'tamiz. Tashqi qobiq sklera, biz bu haqida gaplashmaymiz. Shoh parda, shaffof. Ondan keyin tomirli qobiq, tomirli qobiq haqida ham gaplashmaymiz. Bu chunki tibbiyotda, ya'ni o'sha ko'zni oziqa bilan ta'minlab turish uchun vazifasi ta'minlab turish. Kamalak qobiq bor, mana oldin tomonda. Qorachiq bor, diafragma vazifasini bajaradi. Mana bizga kerakli joylari. To'r parda bu eng asosiy tasvir hosil bo'linadigan joy, ya'ni ekran. Mana televizorda ekranda bizda tasvir hosil bo'lyapti, ha? Ko'zimizda qayerda hosil bo'lar ekan? To'r pardada hosil bo'ladi. Undan keyin gavhar. Bu ham eng asosiysi, ya'ni gavhar degani xrustalik, ya'ni mana yig'uvchi linza. Xuddi mana shunga o'xshagan, ko'zimizning ichida nima bor ekan? Linza bor ekan, gavhar. Suvsimon suyuqlik, bu ham biz uchun muhim. Hozir ko'ramiz, nima vazifasi bo'lsa, va shishasimon jism, bu ham biz uchun muhim, ya'ni o'sha yorug'likni to'r pardada tushib tasvir hosil qilishda xizmat qiladigan qismlar. Massasi 7-8 gram atrofida, diametri 2,5 santimetr atrofida. Bilasizlar, ko'z deyarli o'zgarmaydi, ya'ni chaqaloqchada ham katta bo'lganda ham juda katta bo'lib ketmaydi ko'zimiz. Gavharni fokus masofasi taxminan 70 mm'ga yaqin. Keyin mana bu oldingi sistema bor. Bu yerda ham chunki suyuqlik bor, mana sferik turibdi, e'tibor beringlar, ha? Shuning uchun bu ham sindiradi. Bu ham fokus masofasi 17 mm bo'lgan linzaga o'xshaydi. Va mana orqa sistema, bu ham shaffof gelga o'xshaydi, xuddi gel borku quyuqroq. Mana shunga o'xshagan va shaffof bo'lgani uchun, sferik bo'lgani uchun bu ham sindiradi. Bu ham taxminan 23 mm atrofida fokus masofasi. Bu tasavvur qilishlaringiz uchun buni yodlab olishimiz kerak emas. Va to'r pardani sirti yorug'likni sezadigan retseptorlar bilan qoplangan. Ya'ni yorug'lik tushgan paytda endi bugun juda chuqur o'ta olmaymiz ko'zni, chunki hali biz yorug'likni bilmaymiz ba'zilarimiz, u qanaqa narsa, uni ichida necha xil yorug'lik bor, chunki ranglar haqida o'zgarib ketadi, ranglar qanday hosil qilindi. Qisqagina qilib aytamiz, yorug'lik tushadi o'sha to'r pardaga va o'sha to'r pardada impuls paydo bo'ladi. Qanaqa impuls? Tok paydo bo'ladi, mana qisqa oddiygina qilib aytsa, demak o'sha yerda nima paydo bo'ladi? Tok. Tok paydo bo'ldi degani u yerda keyin ko'ruv nervi bor, ya'ni provodalar bor, mana shular bilan informatsiya ketadi qayerga? Bosh miyani ko'ruv o'chog'i bor, o'sha yerga ketadi taxminan. Mana shunday joylashgan, mana shu yerda bosh miyada turibdi ko'ruv o'chog'i, o'sha yerga ketadi. Ko'rgan narsamiz haqidagi informatsiya u yerda qaytib ishlanib, keyin bizga informatsiya beriladi. Mana shu sistemalardan birortasi ishlamasa biz ko'rmaymiz. Ya'ni ko'zimiz sog'lom bo'lsa-yu, shu nervlarni birortasi uzilgan bo'lsa, provodasi, ko'rmaymiz. Yoki ko'ruv o'chog'i ishlamasa ham ko'rmaymiz. To'r pardani kattaligi kletkachalari, mana matematika kletkalik daftarlaringiz bor-ku, mana shunga o'xshaydi. Har bitta kletkachasi santimetrdan 100 marta kichik. Tasavvur qilasizmi qanaqa?
Mana sizlarni tilib ketsalaringiz hozir yarim santimetrmi? Daftardagi, yarim santimetr. U shundan demak har bittasida yana 50 marta kichik bo'ladi. Juda kichkina tilakkachalardan tashkil topgan. Demak, ko'rish analizatori 3 ta asosiy narsa mana shu. Ko'rish olmasi, mana shu yer. O'tkazuvchi yo'llar, mana nervlar va bosh miyadagi o'sha ko'ruv postlog'i. Mana shu 3 ta narsadan iborat. Eng asosiysi demak o'sha ko'zimiz ko'rib olmasi, yo'llar. Xuddi mana daraxtni qo'parsa qanaqa bo'ladi? Tomirlari chiqib turibdi, bu tomoni ketadi. Xuddi mana shunga o'xshagan narsa. Ko'zimizdan qayoqqa ketar ekan? Bosh miyaga ketar va bosh miyadagi ko'ruv postlog'i o'chog'i bor. Mana shulardan iborat. Tashqi parda, ya'ni skleraning vazifasi bu oqsil ko'zni o'sha tashqi ta'sirlardan saqlab turadi. Tur parda demak ko'zni o'sha ko'ruv nervi bilan nimani bog'laydi? Bosh miyani, o'chog'ini bog'laydi. Har bittasining vazifasi bor o'zini. Bizaga tegishlarini faqat men yozyapman, shularni sizlardan so'rashim mumkin. Ko'zni oldingi qismida mana oqsil parda, bu yerda endi mugus pardaga aylanadi, ya'ni shaffof bo'ladi. Nima uchun? Bo'lmasa biz ko'ra olmaymiz. Ko'zimizning oldini oqsil qoplagan bo'lsa, yoki tomirli parda ham mana kamalak parda bo'lib ketadi, bo'lmasa biz uni ko'ra bilmaymiz. Ana tomirli parda kamalak pardaga aylanib qoladi. Ya'ni mana insonning hamma a'zolarida tomirlar bor, qon tomirlari, qon bilan ta'minlaydi. Faqat qayerda yo'q ekan? Ko'zda yo'q. Ya'ni ko'zning oldingi qismida u ham. Yorug'lik kiradigan qismida yo'q. Agar bo'lsa edi, biz ko'ra olmasdik-da. Tomirlar buni o'tgan bo'lsa, tasvir tusha olmaydi, yutilib qoladi. Shuning uchun u oldinda mugus pardaga aylanadi bunisi, oqsil bunisi tomirli parda, kamalak pardaga aylanadi. 3 marta sinadi, chunki mana buyumlar katta, lekin bizda ko'zimizda kichkina tasvir hosil bo'lish kerak, shuning uchun 1 marta emas, 3 marta navbat bilan sindirib kelinadi. Mana oldingi sistema sindiradi, 1.33 sindirish ko'rsatkichi, keyin gavhar sindiradi, mana 1.48, keyin mana shoh parda sindiradi, 1.38. Mana shunday sinib kelib, to'r pardada kichiklashgan, haqiqiy va to'nkarilgan tasvir hosil bo'ladi. Ya'ni biz sizlar mana ko'rayotganlaringizda, demak ko'zlaringizga qanaqa tasvir tushar ekan? Kichiklashgan, haqiqiy va to'nkarilgan, ya'ni oyog'im osmonda, boshim yerda. Lekin biz bunday ko'rmaymiz. Ha, u ko'zimiz shunday ko'radi. Ko'zlaringiz demak mani qanday ko'ryapti? Teskari ko'radi. So'rasa ko'zda shunday deysizlar. Keyin bosh miyaga bu informatsiya borgandan keyin uni nima qiladi? Korreksiyalaydi. Hozir qilib bilyapmiz-da, yoshligimizda uni qila olmaydi. Kichkinaligimizda, chaqaloqcha bo'lganimizda shamni bersalar qayerni ushlaymiz? Pastini ushlaymiz. O'zi yuqorisi yonib turibdi, mayda chaqaloqcha pastini ushlashga harakat qiladi. Ya'ni bilmaydi u bunaqa ekanligini. Ya mana qoshiq sinib turgandek ko'rinadi, uni singan deb o'ylaydi haqiqatan. Qorachiq, qorachiq degani bu diafragma vazifasini bajaradi. Ana, jalizimiz bor-ku ana. Xuddi mana shu narsa, qorachiq. Faqat endi bu to'rt burchak bizani derazamiz. Bunda xuddi sferada. Mana shu sferani qoplab olgan jaliz, mana shunday ochiladi, yopiladi. Ochiladi, yo'q. Qachon ochiladi? Hozir juda ochiq. Pardani ko'tarsak, sal yopiladi. Nimaga qarab moslashyapti? Yorug'likka qarab. Ya'ni yorug'lik ko'proq kelsa, ko'proq yopiladi. Kam kelsa, ochiladi. Mana qorong'i bo'lsa, ko'z ko'p ochilaveradi. Ha? Endi buni ham miqdori bor. Masalan, juda yonimizda payvandlab o'tirgan bo'lsa, qorachiq yopiq bo'lganda ham yorug'lik o'tib ketishi mumkin. O'shanda keyin usti qovoqlarimiz ham yopadi. Ustini, ha, o'zini ko'z nima qilish uchun? Himoya qilish uchun. Ko'z bu juda mana endi sun'iy intellektni o'z bilasizlar-ku, bu endi haqiqiy tabiiy intellektda bu. Undan ham kuchli. Ko'z o'zini o'zi nima qiladi? Juda reaksiya katta himoya qiladi. Bir narsa bir kishi otaversa ham darrov ko'zi yumilib qoladi, bosilib qoladi. Kamalak pardan o'rtasida o'sha qorachiq bor, demak, diafragma vazifasini bajaradi. Bu lekin qorachiq deyilyapti, endi aslida qora bo'ladi, lekin hammada qora bo'lmaydi. Ba'zilarda koreshnivicha sal tovlaydi, ba'zida zilyonni salgina tovlanadi, lekin eng yaxshisi qaysi ekan? Tabiiysi, demak, eng yaxshisi o'zi qora. Qop qora bo'lgani yaxshi, ya'ni qora degani hamma nurni yutadi degani, o'tkizib yubormaydi degani. Shunisi yaxshi bo'ladi. Ha? Tushunmadim. Yo, bir xil bo'lmaydi. Moviy ko'zlar ham bor. Bir xil bo'lmaydi.
qorada yaxshi bo'ladi. Yaxshi ko'rmaydi-da, juda aniq. Hamma bir xil ko'rmaydi-ku. Mana qora bo'lganda ham hamma bir xil ko'ra olmaydi. Endi ko'rish bitta bu narsaga bog'liq emas, ko'p narsalarga bog'liq. To'g'rimi? Men hozir boraman mana sinfimiz 10 metr. Men orqadan borib shu yozuvni o'qiyman. Siz o'ylaysiz, shu yerda hozir hamma orqadan turib o'qib biladimi shu yozuvni? O'qiy olmaydi hamma. Hozir ko'ramiz ularni ham. Endi bitta bu narsaga bog'liq emas, ko'p narsalarga bog'liq. Ko'rish. Hali bu ko'radigan narsalar haqida gapiryapmiz. Ya'ni biz ko'radigan deganimiz nima? 360 nanometrdan 780 nanometrgacha oraliqdagi to'lqinlar haqida gapiryapmiz. Lekin boshqalarini-chi? Infraqizil nurlarni ko'radimi? Ko'zimiz ultrabinafshani ko'radimi? Ko'rmaydi. Nimaga? Parda qo'yilgan. Oldiniga. Parda qo'yilgan. O'sha parda olinsa ko'rinadi. Odam o'layotganida o'lganlar bilan gaplashadi. E'tibor berganmisizlar, kirganmisizlar, gapirsangiz, ana oyim keldilar deydi, dadam keldilar deydi. Odamlar nima deb o'yladi yondakilar? U alaqsirayapti deb o'ylaydi. Yo, alaqsirmayapti, u ko'ryapti. Nima uchun? O'ylayotganda pardalar olinadi hammasi. Pardalar olinadi, u haqiqatdan o'zini yaqinlarini ko'radi. O'zini yaqinlarini ko'radi, ya'ni ruhlarini ko'ra oladi. Lekin bizni ko'zimiz hozir ko'rmaydi. Nimaga? Chunki bizni ko'zimiz parda qilib qo'yilgan. Ko'rsa qo'rqib ketamiz. Ha? Qo'rqmasin shular deb bizga rahim qilib Xudo shunaqa parda qilib qo'ygan. Hozir faqat qaysini ko'radigan qilib qo'yilgan? Ko'radigan nurlarimiz, ya'ni 360 nanometrdan 780 nanometrgacha bo'lgan oraliqni ko'rsak bo'ldi hozir. Ha? Devlarni ko'rsa qo'rqib ketamiz-ku, jinlarni ko'rsa, ha? Ha, aytmaymi? Ha, xo'p, mayli aytmayman. Ha? Mayli. Xo'sh, mayli, qaranglar. O'zimizning darsimizni ketaylik. Chiqib ketdik. Xo'sh, ko'zga ko'radigan nur, demak, shoh pardada mana eng ko'p sinadi, ha? Mana egrligi katta. Undan keyin gavhar sindiradi, undan keyin, ha? To'r pardaga tushadi va o'sha impuls hosil bo'ladi-da, bosh miyaga informatsiya ketadi. Mana. Keyin bosh miyamiz to'g'rilab oladi. Keyingisi akkomodatsiya. Akkomodatsiya degani nima edi? Moslashuv. Nima moslashuv? Mana kecha formula yozdik linzalar uchun. 1 taqsim f barobar 1 taqsim d plus 1 taqsim f dedik. Endi masalan mana fotoapparatda men rasmga olmoqchi bo'lsam, to'ra qulfni rasmga olmoqchi bo'lsam, moslayman-da mana. Linza nima qilyapti? E'tibor beringlar, borib kelyapti ha linza. Mana buraganimda obyektiv borib kelyapti degani o'zgaryapti-da. Linza bilan tasvir, buning ichida plyonka bor, tasvir orasidagi masofa o'zgaryapti. Nima uchun? Mana bu o'zgargani uchun. Ha? Mana to'ra qulfga qarasam boshqacha, D shavkatga qarasam boshqacha. D o'zgardimi? Bu o'zgaradi, chunki bu o'zgarmaydi. Endi ko'zimizda bu muammo qanday hal qilingan? To'ra qulfga qaradim, D boshqacha. Shavkatga qaradim, D boshqacha. Lekin ikkalasida ham F bir xilda. Tushunami? Chunki ko'zimda turgan gavhar bilan qora kechirasizlar. To'r pardani orasi o'zgarmaydi-ku. Masofa, linza bilan tasvir orasi. Ekran bizaga nima ekan ko'zimizda? To'r parda. To'r parda tasvir hosil bo'lyapti. Mana gavhar. Buni orasi o'zgarmaydi. Endi bu o'zgarmasa, bu o'zgarsa, endi bu o'zgarish kerak-da. Tushunami? Bu o'zgarish kerak. Xo'sh, bu qanday o'zgaradi endi? Qachon o'zgarar edi F? Yashang, sindirish ko'rsatkichi o'zgarsa yoki 1 taqsim f barobar 1 taqsim n min n linza taqsim n muhit minus 1 qavsda 1 taqsim r1 plus 1 taqsim r2 radius. Endi n ni o'zgartira olmaymiz. Shavkatga qaraganda gavharni olib qo'yib bo'sha qo'ya olmaymiz-ku. Ha? Buni qilib olmaydik-ku. Endi demak nima qoldi? R qoldi. Ana shu r ni o'zgartirish orqali f ni o'zgartiramiz. Ana shu narsa nima ekan? Akkomodatsiya ekan. Endi buni qanday o'zgartiramiz? Qaraylar. Mana bu gavhar, gavharni oldida mana muskullar kelgan. Go'sht ikkita gavharni ikki tomondan ushlab turibdi. Va o'sha muskullarga
Pravada tortib kelingan. Pravada nima bo'ladi endi bizda? Unaqa pravada bo'lmaydi, mis alyuminiy. Nima bo'ladi? Nerv. Nerv keladi. Simpatik va parasimpatik nerv tolalari keladi. Ya'ni tok keladi, ketadi. Tok kelgan paytda muskullar nima qiladi dedik? Qisqaradi, ketgan payt yuboradi. Qisqargan paytda gavharni qisadi. Ketgan payt sizlar. Nimasi o'zgaryapti gavharni? Radius o'zgaryapti. Egrilik radius o'zgaradi. Qarang. Shunga qarab bulg'ashmaydi tasvirlar. Shunday bo'lmasa buni boshqalarga qaraganimizda tasvirlar buzilib ketadi. Xudoga shukr shunaqa bo'lyapti. Kimda shunaqa tasvir buzilib ketaversa, keyin boradi ko'z vrach bor, shifokor, glazno deydi, o'shanga boradi, gavharni nima qiladi? Olib tashab suniy gavhar qo'yadi boshqa. Xo'sh, ana shu narsa akkomodatsiya. Lekin buni qisishni ham gavharni chegarasi bor-da. Juda katta kichik qila olmaymiz-ku? Shu uchun ham akkomodatsiyaning chegarasi bor. Akkomodatsiya. Ya'ni qachongacha ko'zimiz akkomodatsiya qila oladi? Mana kitobni ochamiz. Mana qo'ydik, qildi. Endi qila olmaydi, ha? Eng kichigi 10 santimetr. Undan uyog'iga qila olmaydi. Ana 10 santimetrdan kichikka qo'yinglar. 1 soat qarab tursangiz ham o'qiy olmaysiz buni. Moslashmaydi ko'z. Bunday qilsangiz moslashasiz. Lekin mana bunday qiling. Moslasha olmaysiz. Endi 10 santimetr minimum aytdim. 22 santimetrgacha. Yosh o'tgan sari bu qiyinlashib boradi. 30 santimetr bo'ladi. Keyin chunki odam qarayverganda ko'zni zreniya plusga qarab ketaveradi. Mana o'z ko'zlaringiz minus, ha? Minus. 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 99% sizlarning yoshlaringizda minus. Nimaga minus? Birinchi sababi. Endi bilmayman, aynan aytmayapman, men umumiy aytyapman. Men shifokor emasman-ku, umumiy aytyapman. Telefon. Nasli bo'lishi mumkin. Noto'g'ri o'qish. Noto'g'ri. Ya'ni yorug'lik hali o'tamiz fotometriyada, uni tushuntiraman. Noto'g'ri o'qish qachon noto'g'ri? Qancha bo'lishi kerak yoritilganlik? Mana shunda noto'g'ri o'qishdan. Men ham sizlardan kam kitob o'qimagan bo'lsam kerak, ha? Shunday? Lekin Xudoga shukr, zreniyam joyida. To'g'ri o'qishga harakat qilaman. Sizlar ham harakat qilsangizlar bo'ladi. Ana shu akkomodatsiyaga xo'sh, buni aytib berdim. Buni ham aytdik. Eng yaxshi ko'rish masofasi 25 cm, ya'ni standart yozuv, standart. Bizning kitobimiz ham sal kichik. Standart darslik bor-ku. Asarlarni o'qiysizlar. Shuni olib o'qib ko'rasiz. Qani qaysiz qachon yaxshi o'qidingiz? Masalan, shu yerdan yaxshi o'qisam, o'lchayman mana 20-25 bo'ldi, ko'zingiz sog'lom. Hozir ochiq taqmaganlar ham ko'zim sog'lom deb o'ylaydi, lekin aniq emas bu. Bilmaydi o'zi ba'zilar. Ba'zilar o'zi zreniyasi past, lekin bilmaydi. Sezmaydi bu narsani. Bunda albatta ochiq taqish kerak. Ba'zilar uyalib taqmaydi. Uyalish kerak emas, chunki Bill Gatesning 10 ta qoidasi bor. Bittasi ochkariklar bilan do'st bo'l deydi. Nega? Chunki bir kun ular kelib, buyuk insonlar bo'ladilar deydi. Chunki ko'pincha o'qiydiganlarda bo'ladi-da. Shu uchun shunaqa degan. Va yana bitta sababi biz teskari o'qiymiz. Shu uchun, ya'ni chapdan o'ngga qarab o'qiymiz, albatta bu zreniyaga ta'sir qiladi. Mana arablar o'ndan chapga qarab o'qiydi. Shu uchun arablarni qarasangizlar ochiq taqmaydi. Ko'rganmisizlar arab ochiq taqib yurganini? Yo'q. Har kun 1 soat arabcha o'qinglar. Ko'rasiz, 2-3 yildan keyin ochkini tashlaysiz. Tamom, zreniya qaytib joyiga keladi. Men o'zim ko'rganman. Bunaqa narsa. Ta'siri bor ekanda ko'zga shuni. Buni o'rgangan olimlar. Men o'zimdan o'zim aytmayapman. Men olimlarning gaplarini aytyapman, hayotda ko'rganimni aytyapman. Shuni demak, ko'zga ta'siri bor ekan. Teskari o'qishni.
Mana oldinga yurganda normal yuramiz, ha? Orqaga yuring. Qiyinmi? Farqi bor-da, organizmga nagruzkami? Mana biz narsalarni rangli ko'ramiz, ha? Chorni beri ko'ring. Ko'z charchaydi. Chorni beli qo'yinglar, videoni ko'rib turing, ko'z charchaydi, ya'ni tabiiy bo'lmasa charchaydi-da. Haqiqiy bo'lmasa. O'zi haqiqiy yozuv arablarning yozuvi-da. Bizaniki haqiqiy emas. Men hayotda ko'rganman necha kishida shu narsani kuzatganman, tajriba bilan aytayapman. Va bu olimlarni xulosalari, ularning gaplarini bilan tajriba bilan qo'shib aytayapman shu narsa. Demak, eng yaxshi ko'rish masofasi 25 cm. Kim 25 cm'dan yaxshi ko'rsa, uni ko'zi sog'lom. D0 25 cm ekan. Ma endi bitta misolni aytdim. Uni ko'zni minusi tuzaladi. Tuzaladi. Tuzatmasangiz ham tuzaladi. Nima uchun? Minuslarni aytyapman. Miopiya deydi minuslarni. Chunki odam yoshi katta bo'lgan sari plusga qarab ketadi-ku. Mana sizlarniki masalan minus 2 bo'lsa, minus 1.5, minus 1, minus 0 0 bo'ladi keyin. Ha? Lekin bizaniki 0-ku. Bu plusga qarab ketadi. Plus 0, plus 1. Ya'ni o'zi ko'zi yaxshi ko'radiganlarniki katta bo'lgan sari yomon ko'radigan bo'lib ketadi. Ko'zi yaqindan ko'radiganlarniki katta bo'lgan sari yaxshi ko'radigan bo'lib ketadi. Tushundingizmi? Yana undan ham tezlashtirish mumkin. Endi uni vrach tavsiya qiladi, men yo'lini aytayapman. Mana kat можно смотреть без очков degan kitoblar bor. U yerda mashqlar bor. Qanday mashq qilish kerak? Nima qilish kerak va nimalarni iste'mol qilish kerak? Ha? Ular aytadi, masalan, siz ko'proq baliq yeng deydi. Ha? Baliqni falon turini yeng, boshqa shunaqa tavsiyalar bor. O'sha ko'zga kerak bo'ladigan vitaminlar, boshqani aytadi. Endi u shifokorlarning ishi. U meni tavsiyam bilan bo'lmaydi. Shifokor bilan bo'ladi. Endi ko'zning kamchiliklari bor. Buni ko'rishimiz kerak. Video ishlamadi. Nimagadir. Lekin buni ko'rishimiz kerak. Ellik Кузны модели. Для демонстрации опыта используем модель глаза, хрусталик которого можно менять, используя линзы разной кривизны. В данном случае на хрусталик направляем два луча параллельных глаз. Demak, mana gavharga, gavharning o'rniga biz linza qo'ydik. Yig'uvchi linza ikkita parallel nurlarni tushirdik. Qayerda yig'ildi? Ko'zning tubida. Ko'zning tubida nima joylashgan dedik? To'r pardada yig'ildi. Aslida mana shunaqa bo'lish kerak. Demak, sog'lom odamda xuddi mana shu holat sodir bo'ladi. Главная оптическая ось глаза. Они собираются в точки, лежащие на сетчатке. Это модель нормального глаза. Нормал куз. В качестве хрусталика используем линзу, фокусное расстояние которой больше, чем в предыдущем случае. Поверхность линзы имеет меньшую кривизну. Направим два луча параллельно главной оптической оси глаза. Как видим, преломившись хрусталиком, они пересекаются в точке, лежащей правее сетчатки. Это модель дальнозоркого глаза. Нур.
ko'rarlik deyiladi. Ya'ni gipermetropiya deyiladi. Endi nima qilish kerak? Oldiroqqa kelib sinish uchun. Ha, yana bitta qo'shimcha linza qo'yish kerak. Теперь в качестве хрусталика используем линзу с малым фокусным расстоянием, то есть кривизна поверхности хрусталика больше, чем в предыдущих случаях. Направим два параллельных пучка. Endi nima bo'ldi? To'r pardadan oldinda sinib qoldi. Bu yaqinni ko'rarlik deyiladi yoki meditsinada bu miopiya deyiladi. Ya'ni to'r pardada emas, uning oldida tasvir hosil qilinadi. Qaranglar, xuddi shu rasmning o'zi testda savolda bor. Ha, soch uchun linza qo'yamiz endi. Как видим, они пересекаются в точке, расположенной внутри глазного яблока. Это модель близорукого глаза. Для исправления такого дефекта, близорукости, необходимо... Ushlab ko'rsangizda o'shani o'rtasi chuqur, chetlari qalin, ha? Qanaqa linza ekan? Sochuvchi linza ekan. Необходимо использовать рассеивающую линзу, очки. Рассеивающая линза, помещенная перед глазом, вызывает расхождение лучей, падающих на хрусталик. И теперь, преломившись хрусталиком, они пересекаются в точке, находящейся как раз на сетчатке. То есть дефект глаза, близорукость, исправлен. Demak, ana shu yaqinni ko'rarlik. Mana hozir ko'rganimiz to'r pardadan oldinda hosil qildi. Demak, bunday kishilarni ko'zi 25 santimetrdan kichik masofada yaxshi ko'radi. Kimdir 20 santimetr, kimdir 16 santimetr, kimdir 10 santimetrdan yaxshi ko'radi. Ular lekin yaqindagi jismlarni ko'zi sog'lom odamdan ham yaxshi ko'radi. Kimning o'zi ko'zi minus bo'lsa, ochki taqmagan odamdan ko'ra mayda narsalarni yaxshi ko'radi. Yoniga olib kelsa. Bular demak nima taqish kerak? Sochuvchi linzali ko'zoynak taqish kerak bo'ladi. Keyinchisi demak uzoqdan ko'rarlik, bu to'r pardada emas, bularni gavhari nurni qayerda sindiradi? To'r pardadan o'tib ketadi nur. Va bu gipermetropiya deyiladi. Bunday kishilar yig'uvchi linzali ko'zoynak taqadilarini berdi. Yig'uvchi linza yana ozgina yordam beradi gavharga sindirishga nurlarni. Ana endi ko'zoynak uchun formulani chiqaramiz. Demak, o'quvchi ko'zini optik kuchi, ya'ni o'quvchi ko'ziniki degani nimaniki? Gavharniki. Ha, bizani gavharimiz asosiy shu. Gavharni optik kuchi yozib oldik. D1 degani siz nechi santimetrdan yaxshi ko'rasiz? Endi ko'zoynak va ko'zni umumiy optik kuchini yozamiz. Ya'ni ko'zimizdagi gavhar plus biz qo'ygan ko'zoynak qayerda hosil qilish kerak? To'r pardada tasvirni hosil qilish kerak, ha? A bunda qancha masofada turish kerak? Yozuv, buyum. 25 santimetrda turish kerak, ha? Demak, ko'zoynakning vazifasi nima ekan? 25 santimetrda turgan buyumni yaxshi ko'rsatib berish kerak ekan, ha? O'sha uchun D nol qo'ydik mana D sini o'rniga. Ana endi kecha mana formulani chiqardik, ha? Agar ikkita linza bir-biriga yopishtirilgan bo'lsa, umumiy fokus masofaning teskari qiymatlari, har bir linzalar fokus masofalari teskari qiymatlarini yig'indisga teng. Yoki teskari qiymatlarni o'rniga D1ni qo'yib chiqsak, D1 plus D2 plus va hokazo bo'lar edi. Ha? Demak, ko'zoynakniki bilan o'sha gavharnikini, ko'zimizkini qo'ysak, umumiy beradi bizani qanaqa bo'lishligini. Shundan ko'zoynakniki topib olamiz ana. Keltirib qo'yamiz ikkalasini ham o'rniga. Mana ko'zoynak uchun chiqdi. Ana endi 1 taqsim D0 deganimiz D0 aniq son, to'g'rimi? Shu uchun buni olib tashlaymiz ana.
Mana osongina bizaga formulasi kelib chiqdi. Ko'z oynak. Demak, ko'z oynakning optik kuchi nima ekan? 4 minus 1 taqsim d 1 ana. Demak, siz masalan 20 santimetrdan yaxshi o'qisangiz, necha ekan zreniyangiz? Minus 1 ekan. Mana shunday qilasiz, ko'z vrachiga borasiz. Mana uni ko'ryapsanmi, buni ko'ryapsanmi, uni ko'ryapsanmi qiladi-da, sizdan necha santimetrdan yaxshi o'qishingizni aniqlab oladi. Ha? Keyin ikkita ko'zingizni fokusini orasini oladi. Qanday turganligini oladi va retsept yozib beradi. Keyin siz kimga borasiz? Ko'z oynagini olishga qayerga borasiz? Magazingami? Yo'q, eng katta xato mana shu magazindan ko'z oynak taqib olish, sotib olish. Magazinga borish mumkin emas. Ustaga borasiz. U linzani olib, sizni o'zingizga ko'z oynak yasash kerak. Nima bo'ladi yasamasa? Qaraylik. Mana ko'zingizni linzasi turibdi. Ana bu optik o'q, ha? Ikkita turibdi-da sizda. Ha, bittasini chizay, chunki optik o'qni mana chizdim-ku. Endi sizni ko'z oynagingizni linzasi mana bu. Bu ham ana shunday turishi kerak. Optik o'qi usmon tushish kerak. Agar mana bu sal pastroqqa tushib ketsa, bu sizni zreniyangizni yaxshi qilish yoki yomon qiladi. Yoki mana ikkita ko'zingizda turibdi. İkide yığuvchi linzani. Endi ko'z oynakni sochuvchi linzalari ham shu bilan usmon tushish kerak. Mana buni. Bitta to'rt chiqda optik o'qlari tushish kerak. Mana sizni ikkita ko'zingizni orasi necha millimetr, maniki necha millimetr farqi bormi? Qanday qilib magazindan ko'z oynak sotib olish mumkin unga? Bir xil emas-ku orasi. Uni vrach retseptda yozib berish kerak. Necha millimetr orasi? Usta o'shanga qarab linzani yasaydi, kesadi apparatda. Kesib, o'sha ko'zingizning orasini retseptdan o'qib, shunga qarab shuna qo'yib berish kerak. Mana shuna turish kerak. O'shanday turmasa, keyin u yaxshi qilish joyini yomon qilishi mumkin. Optik asboblar. Demak, mana ko'zni ko'rdik hozir. Endi buni asbob demaymiz, optik sistema deymiz. Mana ko'z oynakni ko'rdik. Bundan tashqari mana lupa bor, teleskop bor, mikroskop bor, fotoapparat bor, proyeksion apparatlar bor. Mana shularning ba'zilarini ko'ramiz. O'zi optik asboblar degani nima? Bular maxsus mexanizmlar yordamida linzalar, prizmalar yoki ko'zgular joylashtirilgan ma'lum bir vazifani bajaradi. Qanday vazifalarni bajaradi? Hozir har bittasini ko'ramiz. Ya'ni mexanizmlarni. Mexanizm nima qilyapti? Linzani fotoapparatda kiritib chiqaryapti, ha? Linzadan tasvirgacha bo'lgan masofani o'zgartiryapti. Qayerdadir mana bu yerda ham mana buni tushursak, mana mikroskopda linzani yaqinlashtiradi. Linzani har xil qo'yganimizda mana linzani. Chunki mana bu yerda buyum stolda turgan jism fokus masofaga yaqinroq turishi kerak. Fokus masofadan sal katta bo'lsa, o'shanga qarab mana buriladi. Va hokazo mana shunday qilib mexanizmlar yordamida joylashtiriladi optik asboblar. Bular ikki xil turga bo'linadi. Ya'ni birinchi tur fotoapparatlar, proyeksion apparatlar. Bular ekranda yoki fotoplyonkada yoki fotoplastinkada buyumning haqiqiy tasvirini hosil qilish uchun xizmat qiladi. E'tibor beringlar. Fotoapparatda yig'uvchi linza bor. U haqiqiy tasvir ham hosil qilib biladi. Ma'lum ham hosil qilib biladi, lekin fotoapparatda qanday tasvir hosil qilish ishlatilar ekan? Haqiqiy mi, ma'qul mi? Haqiqiy. Aytmang, u yig'uvchi linza-ku, ma'qul ham qilib, yo'q, maqsad nima? Haqiqiyni hosil qilish. Ikkinchisi lupa, mikroskop, teleskoplar. Endi qarang. Teleskopda ham, mikroskopda ham yig'uvchi linza turibdi. U haqiqiy tasvir ham hosil qilib biladi, ma'qul ham hosil qilib biladi, lekin qanaqa tasvir bo'ladi desa, mikroskopda ma'qul deymiz. A nima uchun ikkovini ham qilib biladi-ku? Vazifasi nima? Mavhum tasvir hosil qilish. Kattalashgan mavhum tasvirni hosil qilib berish bilan. Vazifasiga qaraymiz. Og'zaki savollarda ko'p adashasizlar. Shunga e'tibor beringlar. Keyingisi fotoapparat. Fotoapparat nima uchun ishlatiladi, hammalaringiz bilasizlar. Endi havaskor fotoapparat bor. Professional fotoapparat bor. Mana bular havaskor fotoapparat. Bitta linzadan iborat. Mana 3 ta fotoapparat bo'lsa, har bittasi bittadan linzadan iborat. Demak,
Bu fotoaparatlarning linzasi obyektivi, obyekt degani jism, ha, obyektni ko'radigani bitta yig'uvchi linzadan iborat bo'ladi. A professional fotoaparatlarning obyektivi bir qancha linzadan iborat bo'ladi? Buning ichida bir nechta linzalar bor, bitta emas. Lekin umumiy bitta yig'uvchi linza vazifasini bajaradi. Ha? Ko'rdingizlar buni, juda uzunlari ham bor, ha? Demak, umumiy hammasi vazifasi nima ekan? Hammasi qo'shganimizda 1:f = 1:f^2 qo'shib chiqsak hammasini nima bo'lar ekan hammasi? Bitta yig'uvchi plus chiqadi. Tushundingizlarmi? Esda qolarmi? Bu qayerda tasvirni hosil qiladi? Bu plyonkada tasvirni hosil qiladi. Plyonka o'z deyarli ishlatilmaydi. Mana bu yerda plyonka bo'ladi. Mana diafragma ochiladigan. Plyonka qorong'ida qo'yiladi bunga. Yopiladi, qorong'ida turadi. Biz bosgan paytimizda mana onni bosgan paytimizda juda qisqa vaqt, sekundni kichkina ulushlarda bu ochiladi. Mana ishlash prinsipi. Ochildi. Nima bo'ladi endi? Mana rasmga tushiryapman. Ochildi. Kumush piramid surtilgan, kumush piramid yorug'likda kuyib qoladi. Azzani ko'ynagi oq. Hamma yorug'likni qaytaradi. Demak, o'sha ko'ynak joylari bunda qora bo'lib kuyib qoladi. Dugonasini ko'ynagi qora. Demak, bu yorug'lik qaytarmaydi. O'sha joylari oq bo'ladi. Qaranglar, hayotda oq joy bu yerda qora bo'ldi, qora joy oq bo'ldi. Endi plyonkani olamizda, ustidan yorug'lik tushiramiz. Endi oq joy qora bo'lgandi, endi undan yorug'lik o'tmaydi. Endi uning tagida fotobumaga turibdi. Unda endi u joy nima bo'ladi? Oq bo'ladi. Qora joy bu yerda oq edi, undan yorug'lik o'tadi deb kuyib u yer qora bo'ladi. Keyin uni olamizda maxsus ximiyaviy vosita bor, unga solamiz. Endi kuymaydigan bo'ladi yorug'lik ko'rsa ham. Keyin u rasm bo'ladi, chiqadi. Mana shunday qilib rasm chiqariladi. Bu juda murakkab jarayon va qimmat kumush ishlatiladi mana. Plyonka qimmat. Kuyib qolishi mumkin yorug'lik kirsa. O'sha uchun hozir qanaqa fotoapparatlar ishlatiladi? Raqamli, sifrovoy, ha? Bitta knopkani bosamiz, rasmga tushiradi. Qanday tushiradi? Rasmga tushirmaydi u. Nima qiladi? Mana masalan azzan rasmga tushiryapti. Har bitta koordinatasini rangini yozib oladi. Qaragan paytda mana bundan qaragan paytda yozadi. X1 u Y1 oq, X2 Y2 oq, X1000000 Y1000000 sariq va hokazo shunday qilib, masalan bu 108 megapiksel bo'lsa 108 millionta nuqtani yozadi. Yozib oladi o'ziga. Ha? Har bitta X1, Y2 shunaqalardan 108 milliontasini ranglarini yozib oladi. Bo'ldi, oldi. Printerga chiqarmoqchi bo'lsa, o'shani beradi, informatsiya qilib, printer keyin uni tushunadi, chiqarib oladi. Yoki Telegramga tashlamoqchi bo'lsangiz, o'shani informatsiyalar yozilgan, tashlab yuboradi. Uni kimdir Amerikada ochmoqchi bo'lsa, nima qiladi o'shani? O'sha informatsiyani oladi-da telefonida brauzer bor. Brauzer olib uni o'qib, keyin chizadi uni telefonida. Ha? X1 Y1 ni oq qiladi, X2 Y2 ni oq, unisini sariq va hokazo qilib chizib, keyin o'sha akayiz masalan ko'rmoqchi bo'lsa, Amerikadagi o'shanga ko'rsatib beradi. Ana bu sifrovoy fotoapparat bo'ladi. Mana shu fotoapparat mana. Mana bu yerda mana buyum turibdi. Bilasizlar, buyumdan fotoapparatgacha bo'lgan masofa ancha uzoq bo'ladi. Mana 2 f dan katta. Ana endi buyumni qanaqa tasviri tushdi? Haqiqiymi, mavhummi? Haqiqiy. Kichiklashgan, to'ntarilgan tasviri tushdi. Endi mana kattalashtirishni yozgan edik-a, eslaringizda bo'lsa. Kattalashtirishlarni tenglashtirib, shu yerdan o'sha plyonkadan, ya'ni ekrandan fotoapparat linzasigacha bo'lgan masofani yo'qotamiz. Ana. Shu yerdan nimani topib oldik? Fotoapparatdan buyumgacha bo'lgan masofani topib oldik. D nima ekan? Fotoapparatdan buyumgacha bo'lgan masofa. F kimniki? Fotoapparat obyektivining fokus masofasi. Buni obyektiv almashtirilaveradi, boshqa qo'yilaveradi. Kichkina ash nima edi? Buyumning o'lchami, katta ash? Tasvirning o'lchami bo'ladi. Bunda masala ko'p, mana shunga doir ishlaymiz, xudo xolasa. Ana endi
Shunaqa masala bor. Bitta fotoapparat bilan D1 masofadan buyumni rasmga oldim, balandligi H1 bo'ldi. D2 dan oldim, H2 bo'ldi. Masalan, shu fotoapparat bilan ana u shkafni mana bu yerdan rasmga oldim. Boshqacha bo'ldi. Balandligi sal yaqinroq borib oldim, boshqacha bo'ldi. Farq qiladimi? Ha. Ana shunaqa bo'lsa deydi. Ya'ni D1 masofadan olganda buyumni tasvirni balandligi H1 bo'ldi. D2 dan olganda H2 bo'ldi. Va shu fotoapparatni obyektivining fokus masofasi qancha deydi? Yoki aziz, yoki uni optik kuchi qancha deydi? Zerikmadingizmi aziz? Ha? Shuni formulasini chiqarishimiz kerak. Hozir masala bor bundan. Qaraymiz. Kattalashtirishni yozdik. Endi nima uchun F1 F2 bo'lyapti? E'tibor beringlar. Men shkafni bu yerdan olganimda linza bilan plyonkani orasi boshqacha bo'ladi. Yaqinroq borganimda boshqacha bo'ladi. Mana burayman men. Ko'ryapsizlar? Buralyapti. Ya'ni bu professional sohada shunday. Aslida rasmga tushirilganda bunda buramaysizlar. Nimaga? Buni o'zi qiladi hamma ishni. Ichkarida bo'ladi. Ya'ni digital zoom bilan yoki optical zoom bilan. Ya'ni elektronni yoki optical degani mana mexanizm yordamida qilinadi. İkita holatda yozamiz. İkita holatda ham nima o'zgarmaydi Shavkat? Buyumning balandligi o'zgarmaydi. Tasvirni balandligi o'zgaradi. İkita holatda ham fotoapparatni obyektivini fokus masofasi o'zgarmaydi. To'g'rimi? Bo'ldi. Mana bundan F1ni topamiz, bundan F2ni topamiz mana. Keltirib qo'yamiz. Tenglashtiramiz. Chap tomonlari teng bo'lgani uchun o'ng tomonlar ham o'zaro teng bo'ladi. Mana H'ni topu olduk. Esta kaldı mı çıkarış? Uzları çıkarasla masalada. Bu oldu. H'ni çıkar olsak, boşkalarını çıkarıp kete veririz. Koklasak, endi, bana bu yumlu balanlıgın topu olduk ya. Endi fotoaparat obyektivini, optik kuçunu topamız, kudu şu usul bulan. Bana. Optik kuçunu bulsak, yanılmasını topu buladı. Fokus masofasini top bo'ladi, ha? Shuni teskarisini olsak, fokus masofasini top bo'ladi mana. Bahor qazi. Pikselni o'z tushuntirdim-a, mana fotoapparatlarimiz mana 108 megapiksel, 200 megapiksel nima degani? Piksel degani bu elementchalar, nuqtachalar. 108 megapiksel, 108 millionta elementcha, har birta elementcha haqida ma'lumot olinadi. Endi fotoapparatda o'sha ekran bilan linza orası juda kichik bo'ladi. Juda kichik degani, o'sha linzaning fokus masofasiga yaqinroq joyda turibdi. Shu uchun taxminan fotoapparatda mana bu F ni o'rnida fokus masofani qo'yish mumkin. Tushunarlimi? Demak, mana bu formulalarni chiqarib oldik sizlar bilan. Keyingisi lupa. Lupa degani qisqa fokusli iki yoqlama qavariq linza. Nima uchun ishlatiladi? Lupa. Kattalashtirish uchun. Tilaba shunaymi? Kattalashtirish uchun. Lupa kattalashtirish uchun ishlatiladimi? Mehribon. Lupa ko'rish burchagini oshirish uchun ishlatiladi. Ko'rish burchagi degani nima edi? Ko'rish burchagi. Ana men shkafga qarayapman. Shkafni tepasidan nur kelyapti, pastidan, ha? Ana. Mana shuni orasidagi burchak nima ekan? Ko'rish burchagi. Endi kichik narsani ko'ra olmaymiz. Yaqin olib kelsak, ko'rish burchagi katta bo'ladimi? Katta bo'ladi. Xo'p, nima kerak lupa? Yaqin olib kelaveraylik o'zimizga. Ha, nima bo'ladi keyin? Akkomodatsiyani chegarasidan chiqamiz. Ko'zimiz akkomodatsiya qila olmaydi. Lupani vazifasi nima ekan? Qarang, qanday qilib kattalashtiradi? E'tibor beringlar. Buyumni eng yaxshi ko'rish masofasida ko'rsatib beradi. U sizning yoningizda turgan bo'lsa ham, qayerda ko'rsatar ekan uni? 25 sm'da ko'rsatadi. Va katta ko'rish burchagida ko'rsatadi. Shu uchun biz lupa ishlatamiz.
Ana endi formulasini chiqaramiz. Demak, lupa mana yig'uvchi linza. Mana bu yumni qo'ydik. Nima uchun f dan kichikka qo'ydik? Tilanmi? Nima uchun bu yumni f dan kichikka? Lupani nima uchun ishlatamiz dedik? Ko'rish burchagini kattalashtirish uchun. Qanday kattalashtiramiz? Uni bu yumni linza fokus masofasidan ko'ra kichikroq masofaga qo'yamiz. Lupa yordamida haqiqiy tasvir hosil qilib bo'ladimi desa nima deymiz? Bo'ladi, lekin vazifasi emas-da uni. Vazifasi nima? Mavhum tasvir hosil qilish. Qanaqa mavhum? Kattalashgan mavhum. Kattalashgan mavhum to'g'ri tasvir hosil qilish bo'ladi. Demak, agar buyumni fokus masofadan kichkina masofaga qo'ysak, nima bo'ladi? Mavhum kattalashgan tasvir hosil bo'ladi. Mana buyum bu tasvir. Ana endi mana belgilab oldik. Bu nima? Buyumdan linzagacha masofa, bu tasvirdan linzagacha masofa. Nima uchun bu deyni o'rgating dedik? Chunki aytdik, lupani vazifasi tasvirni qayerga olib boradi? Eng yaxshi ko'rish masofasiga olib boradi. Bo'ldi. Ana endi oldik ana CFO uchburchakchani oldik, A'B'F ni oldik. Ana shulardan demak, mana katta ishning kichikga nisbati mana f plus katta f ning nimaga? Katta f ga deyilmasdan uni. CFO da katta f ga nisbati. A mana f ning o'rniga d nolni qo'ysak bo'ladi, to'g'rimi? Ana. H taqsim h ning o'rniga k ni qo'yamiz. F ga d nolni qo'yamiz. Ana kattalashtirish hosil bo'ldi. Ana bu kimni kattalashtirish ekan? Lupaning kattalashtirishi. Nimaga teng ekan? D0 taqsim f plus 1. Endi muammo sizlarni darsliklaringizda mana bu 1 yo'q. Nimaga? Taxminan shuni D0 taqsim f deb ketsa bo'ladi, taxminan, lekin hamma masallarda emasda. Ba'zi masallarda javoblar juda yaqinda. Plus 1 qo'ysangiz boshqa javob chiqib ketadi. U paytda buni olishimiz kerak bo'ladi. Demak, taxminan shunday desak bo'ladi. D0 taqsim f. Mana buyum bizga alfa burchak ostida ko'rinyapti. Lekin lupani qo'yganimizdan keyin mana tasviri buni alfa burchak ostida mana kattalashgan holatda bizga burchak ko'rish burchagi kattalashgan holatda ko'rsatib beradi. Ana shu lupaning vazifasi. Keyinchisi mikroskop. Mikro nima edi? Darajasi minus 6. Demak, bu juda kichkina o'lchamlar, hatto mikroblarni ham, mana Brown tajribasida ishlatgandek eslaringizda bo'lsa, ko'rishga imkon beradi. Mana bu mikroskop ikkita yig'uvchi linzasi bor. Mana bu yerda turadi obyektiv. Mana bu yerda bitta linza. Bu tomonda turadi okulyar. Obyektivni almashtirish mumkin, okulyarni ham almashtirish mumkin. Qaranglar. Obyektiv mana bu buyum stolchasi. Endi buyum qayerga qo'yiladi? Mana bu mikroskopning tubusi. Mana bu yerda turibdi obyektiv, bu yerda turibdi okulyar. İkkita linza. Mana bu obyektivning fokus masofasi. Mana bu obyektiv. Mana bu f okulyar. Okulyarning fokus masofasi. Bu yoqda ham obyektivning fokus masofasi bor. Ana bu yerda turadi buyum. Demak, buyum qayerga qo'yilar ekan? Obyektivning fokus masofasidan salgina katta masofaga. Salgina. Shunga yaqin turibdi. Shuna turibdi. Tasvir qayerda hosil qilinadi? Obyektivni fokus masofasiga yaqin joyda hosil qilinadi, ana bu yerda. E'tibor beringlar. Hozir ikki marta tasvir hosil qilinyapti. Bir marta obyektiv tomonidan, bir marta okulyar tomonidan. Ya'ni okulyar buyumni ko'rmaydi. Nimani ko'radi? Obyektiv hosil qilgan tasvirni buyum deb ko'radi va uni eng yaxshi ko'rish masofasida hosil qilib beradi. Mana bizni kattalashtirishimiz o'zi aslida
kattalaştırish. F taqsim D edi. Doğrumi? Endi agar sistema bo'lsa, kattalaştırish ko'payar edi, doğrumi? Demak, mikroskopni kattalaştirish deganda K mikroskopni nima deb yozamiz demak? K obyektiv ko'paytirilgan, K okulyar deb yozamiz. Doğrumi? Demak, mikroskopning umumiy kattalaştirishi obyektiv va okulyarning kattalaştirishlarini ko'paytmasiga teng. Ular qanday bo'ladi? O'zi uni ham yozamiz. Mana shu F taqsim D'ni obyektiv uchun va okulyar uchun yozamiz. 16-asrda ixtiro qilingan, keyinchalik 17-asrda 270 marta kattalashtiradigan mikroskop ixtiro qilingan. Hozir 800 marta kattalashtiradigan yorug'lik mikroskoplari bor, 100 ming marta kattalashtiriladigan elektron tunnel mikroskoplari bor. Mana. Mana bu obyektiv, bunisi okulyar. Mana. Ikkita yig'uvchi linzasi bor. Optik o'qlari bitta to'g'ri chiziqda yotadi. Demak, buyumni qayerga qo'ydik? Obyektivni fokus masofasidan biroz kattaroq masofaga qo'ydik. Tasvir haqqi bo'ladimi, ma'qum bo'ladimi? Qachon ma'qum bo'lar edi? D. Xo'p, biz katta dedik-ku deni. Demak, obyektiv qanaqa tasvir osiqlar ekan? Haqiqiy osiqlar ekan. Mikroskop mavhum dedik, ha? Hali mikroskopni hammasini aytmadik-ku biz. Mana. Demak, mana qarang, buyum turibdi mana. Demak, obyektiv qanaqa tasvir hosil qildi? Haqiqiy, kattalashgan va teskari tasvir hosil qildi ana bu yerda. Ana endi bunga okulyar orqali qaraymiz. Ya'ni okulyar buyumni ko'rmaydi, nimani ko'radi? Obyektiv hosil qilgan tasvirni ko'radi. Tasvirni ko'radi. Ana endi e'tibor beringlar. Biz hozir ana u K'ni chiqarishimiz kerak. F taqsim D'ni. Mana birinchi obyektiv uchun chiqaramiz. Obyektivda D nimaga teng? D bir nimaga teng? Mana obyektivdan buyumgacha bo'lgan masofa nimaga teng? Ha? Yashang. Obyektiv fokus masofasiga teng. Deyarli o'shanga qo'yamiz dedik, yaqin. Ha? Demak, ana D'ni o'rniga nima yozamiz bu yerda? Fokus masofa yozamiz. Xo'sh, F nimaga teng? F. F bir nimaga teng? Tilab nimaga teng? F bir. Yo'q, F'ga teng. Ana shu yerda hosil qildi ana. Taxminan shuni uzunligiga tengda. To'g'rimi? Taxminan. Nimaga taxminan deyapman? Aslida taxminan deb yechilmaydi. Ya'ni mana buni mikroskop tubusi deydi. Tubusini uzunligini bergan paytda obyektiv va okulyarni nimalarini fokus masofalarini ayirib tashlashimiz kerak. Lekin biz buni yozmaymiz. Taxminan shuni yechib ketaveramiz, chiqadi bizani masallarimiz. Juda aniq bo'lsa javoblar, bir-biriga yaqin bo'lsa, o'sha paytda bera masofani olganda L minus F obyektiv plus F okulyar deb yechib ketamiz. Lekin hozir kerak emas bizga bu narsa. Demak, nima bo'ladi endi bu yerda? L taqsim F obyektiv bo'ladi-da, to'g'rimi? Demak, 5-chi formulamiz obyektivning kattalashtirishi nimaga teng ekan? L taqsim F obyektiv keting. Ana. Endi okulyarnikini aytinglar sizlar menga. K okulyar nimaga teng bo'ladi? Ha. K okulyarda F nimaga teng? Ha? Eng yaxshi ko'rish masofasida. Chunki bu bunga sog'lom odam qaraganda 25 santimetrdan yaxshi ko'radi-da. A boshqa odamlar qanday qarash kerak? Ko'zoynak orqali qarash kerak. Chunki ko'zoynak orqali qarasangiz ham D0da ko'rsatadi. D0da. A D'sichi? Fokusiga teng, chunki mana fokusda o'sqiladi dedik-ku. Mana bu fokusida turibdi-ku. A bu tasvir-ku. D buyumdan linzagacha edi-ku.
Ha, bu tasvir bu uchun buyum. Hozir aytdim-ku. Bu kimni tasviri bu? Obyektivni ta'siri, obyektivni ta'siri okulyar uchun buyum. Demak, ana shu bilan bu orasidagi masofa nima bo'ladi? D bo'ladi va o'sha taxminan okulyarning fokus masofasiga teng. Ana, tamam. Demak, shu ikkalasini ko'paytirsak nima bo'ladi? Mikroskopning kattalashtirishi kelib chiqadi. Taxminan, yana aytaman. Ana bu okulyarniki. İkalasini ketirib qo'yamiz ana umumiy kattalashtirish kelib chiqadi. Demak, ana ikkalasining fokus masofalari D0ni bilamiz, eng yaxshi ko'rish masofasi. Mana bu yorug'lik mikroskopi, mana bu okulyar, mana obyektivlar bir nechta o'zgartirishimiz mumkin. Okulyarni o'zgartirgan paytda obyektivni tubusini ham tushiramiz-da, buyumga yaqinroq olib boramiz, ha, fokus masofasiga yaqinroq joyga olib boramiz. Mana buyum stolchasi bu ko'zgusi yorug'likni yuborish uchun. Bu buraydigan mintlar, shtativlari. O'rtacha 800 marta kattalashtiradi. Nima uchun juda ko'p kattalashtira olmaydi? Chunki buni endi yorug'lik difraksiyasini o'tgan paytda yaxshiroq tushunasizlar, difraksiyaga uchraydi. Kattalashtirishni aniqlash uchun nima qilish kerak? Obyektivni kattalashtirishi yozilgan, okulyarniki ham yozilgan mana. Ikkalasini ko'paytirsak mikrofonniki bo'ladi. Mana bizni mikroskopniki bo'ladi. Mana bizda demak 10 buniki, buniki 20, demak 200 marta kattalashtiradi deyiladi. Tushunarlimi? Xo'sh. Bo'ldi, yetadi. Endi masala ko'ramiz.